To'ydan keyin ayolim homilador, kabob olib kirdim, yesin deb. Shunda kabobga keyin menga qaradi-da, oilamiz ustuni sizsiz-ku. Siz kuchli bo'lishingiz kerak deb hamma kabobni menga yegizdirib, o'zi Yangi yil salatidan ortib qolgan ko'k no'xatni yeb uxlab qoldim. Hayron qoldim. Tug'ilgan kuniga iPhone 16 olib berishga qaror qildim. Rangini tanla desam, adasi telefonim bor-ku, ekrani ishlamasa ham. Lekin sizni mashinangizga 4 ta yangi balon va tonirovka yetishmayapti. Oldin shuni qilib oling desa, tomog'imga nimadir tiqilgandek bo'ldi. 1 yildan keyin Dubayga uchamiz, pasport tiqilaylik desam, adasi shuncha xarajatni nima keragi bor? Dubayni ko'rmoqchi bo'lsak, mana YouTubedan ham ko'rsak bo'ladi-ku. Siz undan ko'ra do'stlaringiz bilan Tailandga uching. Axir ular ham sizga g'animat-ku dedi. Yon qo'shnim shu gapni eshitdi, dod deb yig'lavordi. Ikkinchi farzandni ko'rganimizdan keyin ayolimga tilla taqinchoq komplekt olib beraman deb zargarlik do'koniga olib kirib ketayotgandim, qo'limdan ushlab oldi. Adasi, qiyin payt oldimda turdingiz. Axir men sizni oldingizda qarzdorman deb shu do'kondan qo'limga tilla soat olib taqib qo'ydi. Zargar hushdan ketib qoldi. Mana shu uchun ham ayollarni yomonlagan insonlarni ko'rsam, nafratim qo'ziydi.